Koreyada nesbul topsa bo'ladi, turist bo'lib borib ishlasa Bo'ladi. kelib, shu Koreya Respublikasida ishlab o'ziga yarasha ma'lum miqdorda summaga ega bo'lib yarasa, har bitta joyda minus belgisi bor. Balki sizga umuman birinchidan iqlimi yo'q. Bugün sizlarga yana bir ma'lumotni berib o'tib ketmoqchiman. Oxirgi paytda juda ko'pchilik menga kommentariyada, Instagram, Telegramda ham yozyapti. Koreyaga Rossiyadan qanday borish mumkin? Rossiya fuqarolari, ya'ni Rossiyaning pasportini olgan O'zbeklar, Qirg'iziston, Qozog'iston Respublikasi fuqarolari Koreyaga bez viza kirish imkoniyatiga egami? Hamda O'zbekiston pasporti bilan yurgan Rossiyada o'qib, ishlab yurganlar ham Koreyaga qanday kelsa bo'ladi degan savollar bo'lyapti. Bularga qo'limdan kelgancha sizlarga ma'lumot berib o'tib ketaman hozir. Bir narsani aytib o'tib ketmoqchiman. Birinchi o'rinda, agar siz Rossiya fuqaroligini olgan bo'lsangiz, sizga Koreyaga kelish bez viza rejimida bemalol kelib, 3 oygacha turist bo'lib aylanib ketish imkoniyatiga egasiz. Lekin oxirgi paytda juda ko'pchilik shu Incheon aeroportiga va Kimi aeroportlariga uchib kelyapti-da, aeroportni o'zidan qaytarib yuboryapti. Bunga sabab nima deydigan bo'lsak, asosiy sabab kelyotganlar nimaga kelyotganini, hamda qayerda turishini, qayerlarda ko'rishini to'liq yetkazib bera olmayapti. Ko'pchilikni olib kelyapti-da, alohida xonasiga olib kirib so'rayapti: "Sen qayerga kelyapsan? Qayerda, ya'ni yashaysan shu qisqa muddat ichida?" va qancha pul sarflamoqchisan va qayerlarni ko'rmoqchisan degan savolni beradi. Birinchi uchirda agar siz keladigan bo'lsangiz, oldingizda naqd yoki valyuta kartangizda ma'lum miqdorda summa bo'lgani yaxshi. Ularga ko'rsatish maqsadida. Siz kelganingizdan keyin kamida 2000-3000 dollar yoningizda bo'ladigan bo'lsa yoki visa kartangizda shunaqa summa bo'ladigan bo'lsa, ular so'raganda buni taqdim etishingiz mumkin. Keyin eng asosiy xatolardan yana biri shuki, juda ko'pchilik keldi-ketdi biletini tuda-obratni biletlarda oladida 2 oyga, 2 yarim oy ba'zilar 3 oygacha oladi. Lekin kelib, suhbatga kirgan jarayonida aeroportni o'zida sen bu yerda yashash uchun moliyaviy tomonlama, o'zingda imkoniyat bormi desa, uning yonida pul yo'q bo'ladi. Shu narsa bilan juda ko'pchilikni qaytarib yuboryapti. Shunga alohida ahamiyat berishingizni so'rayman. Agar siz turist viza orqali kelmoqchi bo'lsangiz Rossiyadan, siz albatta oldingizga 2000-3000 dollar olib va qisqa muddatga siz tuda-obratni biletingizni olinglar. Endi bu yerga kelgandan keyin agar sizga Koreya yoqib, shu 2 oy yoki 3 oy mobaynida turmoqchi bo'lsangiz, qaytish biletingizni srogini, muddatini o'zgartirsangiz bo'ladi. Agarda kelgandan keyin sizlar suhbatga olib keladigan bo'lsa, albatta oldinglardagi summani ko'rsatinglar, bu birinchidan. Keyin ikkinchidan, qayerga kelyapsizlar? Ya'ni bironta mehmonxonada turasizmi, shu Koreyada bo'ladigan davrizda yoki bironta tanishingizning uyida bo'lasizmi, bu haqida ma'lumot berishingiz kerak. Agar siz Rossiyadan turib, bironta mehmonxonalarda onlayn bron qiladigan bo'lsangiz, misol Seulda 5 kunga Busanda 5 günge kılıp 10 günge tuda abratını bilet alıp şu 10 günde içi de 5 gün Seul'daki bu mehmanxonada 5 gün Busan'daki bu mehmanxonada de ularga ko'rsatishingiz mümkün. Albatta sizler online tarzda bron qiladigan bo'lsangizlar, sizlarga uje bron qilinganlik haqida ma'lumot beradi. U ma'lumotlar chiqarib olib sizler ko'rsatishingiz mümkün. Yoki bironta dokumentalni yuradigan tanishinglarda adresini, ular haqida ma'lumotlar, ID kartalari haqida
malumotlar da verişiler mümkün. Eğer bir yerdeki tanışsız sizge malumotların taşa verirse onları da kopya kılıp op gelişiz mümkün. Kigin en asosiy narsalardan biri gelgen odam turist bo'lib kelmoqchimisiz? Haqiqatan turist deb tasavvur qiling siz. Siz albatta aeroportga kelganingizdan keyin siz alohida xonaga olib kiradigan bo'lsa, siz qayerlarni ko'rmoqchisiz? Aynan Koreyani nimasi sizni jalb qildi? Bu narsalarni oz bo'lsa-da yetkazib berishga harakat qiling. Keldingiz, summing bormi? Bor deb ko'rsata olasiz. Qayerda yashaysan? Ma'lumotingiz bor, uni ko'rsatasiz. Va qayerlarni ko'rmoqchisan degan savolga ham bir aniqroq javoblar berishga harakat qilinglar. Internetga kiradigan bo'lsanglar, Koreya haqida ma'lumotlar juda ham ko'p. Bularni ko'rib, shu joylarni ko'rmoqchiman. Bu yerlarni men internetda ko'rganman va o'z ko'zim bilan ko'rmoqchiman deb ma'lumot berishlar mumkin. Endi yana bir narsani aytib o'tib ketmoqchiman. O'zbekiston fuqarolari doimiy yashash huquqiga ega bo'lganlar Rossiyada ular ham kelish imkoniyatiga ega. Agar siz ishlaydigan bo'lsangiz, ish joyingizdan yaxshiroq oylik olishingiz haqida ma'lumotnoma, shotingizda pul hamda doimiy yashash haqidagi ma'lumotnomangizni ko'rsatish imkoniyatiga egasizlar. Va albatta sizlar bu yoqqa kelgani viza oladigan bo'lsanglar, viza olgandan keyin hozirgi aytib o'tib ketgan narsalarimga alohida ahamiyat berishingizni so'rab qolaman. Studentlar juda ko'pchilik qanday qilib borsak bo'ladi? Men Rossiyada o'qiyman yoki Rossiyada ishlayman deydiganlarga studentlar ham xuddi shunday. Ota-onangizga ishonchnomasi, otalik qolish haqida ma'lumotnoma, shotingizda pul, o'qishingiz haqidagi ma'lumotnomalarni ko'rsatib elchixonaga topshirishingiz mumkin. Juda ko'pchilik so'raydi, Koreyada necha pul topsa bo'ladi, turist bo'lib borib ishlasa bo'ladimi deb. Ochig'i turist bo'lib kelib ishlashga qonunan ruxsat yo'q, lekin juda ko'pchilik shu turist bo'lib kelib, shu Koreya Respublikasida ishlab, o'ziga yarasha ma'lum miqdorda summaga ega bo'lib ketishadi. Rossiyada o'qishingiz, ishingiz bo'ladigan bo'lsa, doimiy aloqani uzmasdan qisqa muddatga keling. Avvalambor sizga Koreya yoqadimi, o'ziga yarasha har bitta joyda minus plusi bor. Balki sizga umuman birinchidan iqlimi yoqmas, odamlarda xarakteri yoqmas. Siz o'ylagan Koreya bo'lmasi mumkin. Shuning uchun avvalambor turist bo'lib kelsangiz, kelib Koreyani ko'rib, undan keyin o'zingiz qaror qabul qilib harakat qilsangiz bo'ladi. Bugun sizlarga qisqa yetkazmoqchi bo'lgan ma'lumotim shu edi. Xudo xolisa sizlarga yanada bir foydali ma'lumotlar yetkazishga harakat qilaman. O'zingizlar qiziqtirgan savollar bo'lsa, bemalol kommentariyada yozib qoldiringlar. Bunga qarab videolar ishlashga harakat qilaman. Hozircha xayr, keyingi videolarda ko'rishguncha sog' bo'linglar.